1100 ham demaymiz. $1000 ham demaymiz. Atiga $900dan Novostroykadan zaxadejmi mana shunaqangi remontga ega bo'lgan полный full mebel texnikasi hammasi ichida Novostroyka kirpechli dom $900dan kvadrati 76 kvadrat, narxi esa 69.000 3 xonalik. Puliga arziydimi yo'qmi? Kommentariyaga yozib keting. Mana shu kattagina zal bo'ladi. Mebel, mana shu televizor, lyustra, treza juda ham chiroyli. Kiraverishda shapqonimizda mana shunaqangi yevro montaj qilingan, o'tiradigan mana shunaqa stolcha qilgan. Kattalar uchun yotoqxona gilamlari juda ham yaxshi oyoqqa yoqadi. Mana shu garderob shkafi va shu dizaynni yorib olish uchun qilgan. Do'stlarning divan ortopedический matras, mana shu dizayn barchalarga e'tibor berasizlar. Yotoqxonani spalnisining ichidan o'zini balkoni bor. Balkonga chiqib bemalol tashqarini tomosha qilsa bo'ladi. Ana endi bolalarimiz uchun bitta yotoqxonani ko'rsatamiz amirati. Bolalarimiz uchun yotoqxona, do'stlarning divan ortopedический matras bu ham remonti yangi, o'zining garderob shkafi bor. Ayollarimiz yaxshi ko'radigan bitta kufrni ko'rsatamiz. Juda ham chiroyli. Shunaqa uzun xohlaganingizcha mana shu yerga ovqat pishirsangiz bo'ladi. Duh kontrolni qachon ham bu yerda turibdi. O'sha 76 kvadrat 69.000 puliga arziydimi yo'qmi? Bizlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying va mana shu videoga like bosing.